Ko'pchilik Faberlic kompaniyasida faqatgina kosmetika mahsulotlari bor deb o'ylaydi, lekin siz qattiq adashasiz. Sababi Faberlic kompaniyasida 10 ming xildan ziyod mahsulotlarimiz mavjud. Bu deng dekorativ kosmetikalardan tortib, hattoki uy tozalash vositalarigacha Faberlic kompaniyasidan topishingiz mumkin. Va uyingizdan yoqimli ifor kelib turadigan bizda Aromeo seriyamiz bor. Mana shunday ko'rinishda, коробочка si mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Va uyingizni bir tozalaganingizdan keyin pardalaringizga, choyshablaringizga sepib qo'ysangiz, shunaqangi yoqimli, ofisingizda bo'lasizmi, uyda bo'lasizmi, yoqimli ifor taralib turadi va kayfiyatingizni ko'tarib, sizga energiya bag'ishlaydi. Tavsiya qilaman, Aromeo seriyasini mahsulotlaridan склад narxida xarid qilib ko'ring. Bundan tashqari Faberlic kompaniyasida mana shunday освежитель larimiz mavjud. Har xil turdagisini, o'zingizga yoqadiganini tanlashingiz mumkin. Bu yengil gullar ifori va menga judayam yoqadi. Sizga ham tavsiya qilaman. Qizlarjonlar, Faberlic onlayn magaziniga a'zo bo'ling va o'zingiz, oilangiz uchun mana shu mahsulotlarni склад narxida xarid qiling.